Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Kechagi videomizdan keyin ko'pchilik Dreamworks bilan Ryobiga qiziqish bildirishgan. Bugungi obzorimiz mana shu Ryobi bilan Dreamworks. Mana eng kichkina Ryobi mizani loykasini ochamiz. Hech qanday Ryobi nasabga qulab qolgan keldi. Turbo nasabga kimga tushib qolsa, turbo nasabga. Bu qanaqa sepadi qoldiga so'zni ko'rsatamiz. Nasabga hamda tayyor. Turbo nasabga qanaqa tanishtirib qolgan holat. Yo taraf. Yo darig'i. Chidariga regulirovka qilinadi mana bu. Ko'rayotgan bo'lsa. O'sha suvi toshi bo'lsa, qumi bo'lsa olib qoladigan filtr. Buni tozalab qaytarib ishlatsa bo'ladi. Anaqa ketdi. Bo'g'ing'i qoldi, qisqadan. Ammo qarab ketib beradi.